Tez-tez tushlarimda urushni ko'rib turaman. Uyg'onib ketib, yuzimni yuvib, ko'z yoshlarimni artaman. Ruhshunosga ham bordim. U uyquga ketishdan avval oyoqlarimni 15 daqiqa iliq suvda ushlab tursam, ancha o'zimga kelib qolishimni aytdi. Onam o'zbek edi. Ismi Komila. Arab tilidan mukammal degan ma'noni bildiradi. Otam G'aniyev Pasha. Ozarbayjonlik. Shamaxi shahridan edi. 1902 yildagi kuchli yer silkinishidan so'ng otam vatanini tashlab O'zbekistonga kelgan va shu yerda onamni uchratib qolgan. Yil esa men dunyoga keldim. Onam menga Zebo deya ism qo'ydi. Otam esa Ozarbayjonchasiga Zebi deb chaqirardi. Bu qadimiy Misr ismlaridan bo'lib, go'zal degani ekan. Yoshim 10ga yetganida Bokuga ko'chib o'tdik. Otam o'qituvchi va tarjimon bo'lib ishlardi. Onam esa qandaydir qo'mitalarda ayollar huquqini himoya qilish bilan shug'ullanardi. 1937 yili onamni hibsga oldilar va Stalin repressiyasi meni xalq dushmani qiziga aylantirdi. Men ozod bo'lishim uchun otam tezlikda mendan voz kechish hujjatlarini rasmiylashtirdi. Tez orada otamni ham hibsga oldilar. Shundan so'ng ota-onamni boshqa ko'rmadim. 14 yoshimda yetimchaga aylandim. Yaxshi insonlar o'z jonlarini xatarga solib bo'lsa-da, meni boshqa qochoqlar bilan birga Kaspiy dengizi orqali Turkmon Krasnovodskiga yo'l olgan paromga chiqib olishimga yordam berdilar. Shunday qilib men yana O'zbekistonga qaytib kelib, onamning qarindoshlarinikiga joylashdim. Maktab davridanoq sharqona raqslar meni o'ziga rom etgandi. Toshkentda esa men Milliy san'at saroyiga kelib, mashhur Tamara xonimga shogird tushish baxtiga sazovor bo'lganman. Aynan shu inson Moskvaga borib, teatr san'ati institutining aktyorlik bo'limiga o'qishga kirishimga yordam berganlar. Fashistlar Germaniyasi vatanimizga hujumni boshlagan payt men 17 yoshda edim. Moskva evakuatsiyaga tayyorlanayotgandi. Men Toshkentga ketayotgan poyezd vagoni yonida turib, o'z xohishi bilan vatanni himoya qilishga ketgan kursdoshlarim oldida xijolat bo'ldim va Qozon vokzaliga eng yaqin bo'lgan chaqiruv punktiga yo'l oldim. Qizlarni frontga 18 yoshdan olayotganliklari uchun menga rad javobini berishdi. Shunda men hamshiralik kurslariga o'qishga kirib, front jarrohlariga ko'maklasha boshladim. So'ng pulemyotchilikka joylashib, avval o'q dorilarini yetkazib berdim. O'quv jarayonida nishon markaziga o'qlar ketma-ketligini tekizganimdan keyin meni darhol merganlar maktabiga yuborishdi. Men tunu kun o'q ochishni mashq qilib, quyuq qor uzra chang'ida yurishni va sambo mahoratini ham o'rganib oldim. Va nihoyat frontga yetib keldim. Miltig'imning optik nishon olgichidan g'anim tanasini ilg'adim. Izg'irinda hatto issiq qo'lqoplarda ham barmoqlar uvishib qolardi. Xo'sh, bunday holatlarda qanday qilib nemis ofitserini to'g'ri nishonga olish mumkin? Urushda mendan o'zbek yoki Ozarbayjon qizimisan deb so'rashganida juda kulgili tuyulardi. Men ham o'zbek, ham Ozarbayjon, rus, Ukraina, isroillik edim. Chunki o'lim qarshisida barchamiz birdekmiz. Ming afsuski, men urushda qotilga aylangan oddiygina mergan ayolman. B. Bilasizchi? Yo'q. Bo'lcha? Ko'rmadim. Jarohatdan so'ng negadir nutqimning ohangi o'zgarib qoldi. Har narsadan hayratlanuvchi,
raqsga tushishni sevadigan qizdan asar ham qolmagandi. Endi men hayotning har bir lahzasini qadrlay boshladim. Yo'q, qo'rqoq yoki vahimachi bo'lib qolganim yo'q. Men hamon ayyorlik va sabr bilan g'animni narigi dunyoga ravona qilayotgandim. Shunchaki o'z hayotim haqida ko'proq o'ylay boshladim. Sevgan insonim bilan baxtli bo'lishni, farzand ko'rishni, erta tongdan akupda emas, oppoq choyshabli to'shakda uyg'onishni istardim. Men uchun urush 1943 yili ikkinchi marotaba qizil rams ko'krak nishoni bilan taqdirlanganimda yo'q tugagandi. Razvedka topshiriqlaridan birida og'ir jarohatlandim. Sheriklarim jonlarini jaborga berib, meni maydondan olib chiqdilar va bir amallab samolyot bilan Moskvaga yubordilar. Aytishlaricha, meni Sovet Ittifoqi qahramoni unvoniga ham tavsiya etishgan. Ammo hujjatlarim yuqorida ushlab qolingan ekan. Men xalq dushmani qizi edim-da. 2 yilcha gospitalda qon zaharlanishdan davolandim. Sovet Ittifoqi rahbarlaridan biri bo'lgan Nikolay Shvernikning rafiqasi, buyuk shifokor Mariya Fyodorovna hayotimni saqlab qolgan. 33 ta jarrohlik operatsiyasiga bardosh berib o'limni yengib o'tdim. Vaqt o'tib, o'sha oila meni asrab oldi. G'alabadan so'ng men qadrdon Toshkentimga, yaqinlarim va do'stlarim bilan vidolashib, buyumlarimni olib butkul Moskvaga qaytib kelish uchun yo'l oldim. Toshkent ko'chalaridan birida meni yonimga bir kishi kelib, kinostudiyaga taklif etdi. Familiyadoshim Nabag'aniyev Sharq afsonasi bo'lmuş Tohir va Zuhra haqida film suratga olayotgan ekan. Meni ko'rgan mashhur rejissyor Xorazm malikasi rolini taklif etdi. Birinchi va oxirgi rolim edi va u menga baxt olib keldi. Mashhur diplomat Tofiq Qodirov ekran orqali meni ko'rib qolib, uchrashishni taklif etdi. Biz bir-birimizni sevib qoldik, oila qurdik, Marat ismli o'g'il farzand ko'rdik. Men sharqshunoslik fanlari doktori va professori bo'ldim. Tinch, osuda hayotning cheki yo'qdek tuyulardi, ammo urush balosi doim o'zini bildirib turardi. Aynan urush meni bir umr oqsoqlanishimga sababchi bo'ldi. U hamon tushlarimga kiradi.